Assalamu alaykum, tordagi barliq roman anglag'uchi do'stlar. Biz Misr yozuvchisi Ehson Abduquddus tarafidan yozilgan Yigit degan shundaq bo'lsa degan romanni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda Ibrohimning muhitlarning uyiga panohlanmoqchi bo'lib kelgan yeriga gap to'xtagan edik. Endi davomini o'qiymiz. Naval o'zichla gapga luqma soldi. Opa, uni hech kim qaymoqtirmagan. Fursat topolmay turgan opasi so'zlabla ketdi. Az gap qil. Kim seni gapga qo'shiq sol dedi? Dadisi beshidagi oq to'ppisini tuzashtirib, sapma kashini kiydi-da, o'rnidan turib o'g'liga: "Yaxshisi, uning bilan o'zim ko'rishay. Yur", dedi keskin talaffuzda. Dadisi eshikka qarab mangdi, ammo muhit qimirlamadi. Dadisi eshik tuyiga borganda, u hammasiga anglitib: "İbrahim, men bu uydan chiqib ketguncha hech kim sirtqa chiqmasa deydi. Uning yinda tapancha bor ekan", dedi. Ishik tuyida to'xtab qolgan dadisi g'ururi dafsanda qilingandek bo'lib ketdi. Opasi qo'rqib maydisiga urib: "Tapancha! Voy xudoyim! Uyimizga kirmagan tapancha qoldimi endi?" dedi. "Rost tapanchamikan?" so'rdi Naval ko'zlarini o'ynatib. "Bu degan cho'ng ish. Bola qazo degan shu", dedi Samiya beshini ko'tarmasdan. Buvay gap qilmay chiqib ketdi. Orqadan Muhitmi chiqdi. Buvay odati bo'yicha quruq yutilib qo'ydi. Ibrohim buvayni ko'rib darhol o'rnidan turdi. Ammo buvayni ko'rishmay qolarmikin deb qo'lini uzatmadi. Lekin buvay zo'rg'a kulimsirab qo'lini uzatdi. Ibrohim hurmat bilan uning qo'lini tutib ko'rishdi. "Mening dadam", deb tunishtirdi Muhit. Ibrohim sal huduqdi. Baya saqlab jiddilashibmi ketgan edi. Chunki u har bir minutni bekor o'tkazib o'tishga bo'lmaydiganligini obdan biladi. Burun u o'ltirmoqchi bo'lgan dushmanini saqlagan chaqlarida bunchalik huduqmagan edi. Shu topda ansizlik ichida qolgan Ibrohim himoyaga muhtoj edi. Hozir u nomini anglasa, dushmanlarning yuragi pukildab ketadigan botir emas. Balki do'stlaridan qo'g'dashni talab qilayotgan ojiz edi. Tinish kunlarda opasini ko'rishga, bag'riga o'zini etishga intizor edi. Dadisini ko'rishga, uning yinda xotirjam yashashga talpinatdi. U o'zi bilan qo'l ilishib turgan buvayning dadisi bo'lib qilishni bekmu orzu qiladi. Ibrohim o'zini bisib oldi. Chiroyidan beorom bo'layotganligini qilcha chandurmadi. Duduqlamay chiroyli so'zlashga tirishdi. "Apandi, men nihoyat xijilman. Bak xijil. Amalsizlikdan men bu uydan chiqib ketgandan keyin menga 1 soat vaqt beringlar. Ondan nima qilsanglar mayli." "Balam, bu yoqqa kiring", dedi buvay o'zini eg'ir bisiq tutishga tirishib. Ondan oldiga minib, mehmonxona uyning eshigini ochdi. Bu uyga arab fasondagi uy jihozlari qo'yilgan. Tamga Qur'on Karim suralarining ko'chirimlari esilgan edi. Sofa va o'rindiqlarning qatlari ko'nirab ketgan edi. "Qani, balam o'ltiring", dedi buvay va oldida o'zi o'ltirdi. Ibrohim o'ltirmasdan buvay so'rdi: "Iftor qilganmidingiz?" "Rahmat. Men turmada bo'lg'ashqa ro'za tutolmadim. Uning ustiga doktorxonada yotdim." Arada bir pas jimjitlik hukm surdi. Buvay yana so'rdi: "Balam, sizdan bir gapni so'rsam bo'ladimi?" Ibrohim tomirlarimdagi qonlar ravon oqmasa, vaqtning o'tib ketayotganligini sezmay qolmay degandek bir qo'li bilan yana bir qo'lini besib o'ltiradi. "Qani, so'rsizlar." Buvay beshini tuvan qilib, putidagi sapma kashga qargan holda so'radi: "Sizning qochib chiqqanligingizni birari bilamdi?" "Saqchilar oz deganda 1 soatdan keyin biladi", deb darhol javob berdi Ibrohim. "Demakchimanki, do'stlaringizdan birari bilamdi qandoq?"
Qechib chiqadiganligimni 3 odam biladi. Ammo qachon qochadiganligimni bilmaydi. Qechish vaqtini ahvolga qarab o'zim bekitdim. Ular sizning qechib chiqqanligingizni bilsa, bu yerga izlab kelamdi. Yo'q, men sizning bu yerda turishimga ruxsat qildigan, qilmaydiganliklarini bilmayman. Uning ustiga zarur bo'lmasa, muhitning ismini hech kimga aytmayman. Men o'rilishib olgandan keyin ular bilan aloqalashishga kelishgan. Buvay kulimsirdi. Chunki u Ibrohimning vijdonliq ekanligiga qoyil bo'lgan ham o'zini butunlay tutib olgan edi. Agar shu topda bu yerdan chiqib ketsangiz kimni izlaysiz? deb so'radi buvay. İbrahim buvayga vaqtning o'zi uchun oltindan qimmatli ekanligini bildirish niyatida nihoyat tez javob berdi. Menmi bilmayman. Shu 3 odamning birini izlab boqarman. U yerga borgandan keyin qayoqqa berishni maslahatlasharmiz. Buvayda vatanparvarlik maxfiy faoliyatga qatnashayotgandek bir xil qizg'inlik paydo bo'ldi. Biroq soqchilar u uchaylarning do'stingiz ekanligini bilib olish turgan gap. Cho'qim u yerga berib sizni izlaydi. İbrahim eg'ir xursinib javob berdi. Shundoq. Ammo boshqa amal yo'q. Xuddi bova yelkisini eg'ir yuk bisib ketayotgandek yana beshini tuvan soldi va amdi eg'iz ochmayman degandek jim bo'ldi. İbrahimning ko'zlari chanoqidan chiqib ketadigandak chekchiyib ketgan. Qattiq sarosimiga tushganligi bilinib turadi. Ish qilib, beshiga kelgan qismatning hukmini anglashga tayyorlangandek edi. Muhit gap qilmay birdam dadisiga, birdam İbrahimga qarab o'ltiradi. Ba'zida chochlarini silab, kechilik kiyimining tugmasini tutib qo'yadi. Ba'zida ko'zoynagini burnining ustidan ko'tarib qo'yadi va ba'zida usab chaqildab ketgan odamdek chukurigini yutadi. Buvay beshini ko'tarib İbrahimga tikildi-da, balasiga xafa bo'lgan talaffuz bilan: "Bilishingiz kerakki, sizning qilganlaringizni hozirgacha qo'llamayman. Bundaq vatanparvarlikni to'g'ri topmayman", dedi. İbrahimning chiroyi jiddiy tus oldi. O'rnidan qopmoqchi bo'lgandek oldiga sal engishdi. G'amsiz ko'rinadigan chiroyi huduqishni yushira olmadi. Muhitning chiroyi xuddi cho'ja bo'g'izlig'anga qarab turgan odamnikidek tatirib ketdi. Buvay bo'lsa keskin tarzda gapini davom qildi. Sizning bu yerga kelishingizni xohlab ketmayman. Bizning siyosat bilan chattig'imiz yo'q. Men sizdek vaqtimda hech qanday siyosiyga aralashmagan. Men mushuncha yoshga kiribmi, har qanday namoyishga qatnashib boqqan emasman. Bu yeshimda bir oila menga qarashliq turganda, sizni deb turmushimni vayron qilishni xohlamayman. İbrahim o'rnidan turdi. Buvay uningga qarab qo'ydi-yu, gap qilmadi. Umidini texi üzmagan İbrahim gap so'z qilmasdan eshik tarafga 2 qadam mengib: "Apandi, oldingizda nihoyat xijilman. To'limi xijilman", dedi. Buvay javobmi qilmadi, ham İbrahimga qarabmi qo'ymadi. Yuzining go'shi lipildashga boshladi. U qattiq azoblanmoqda edi. İbrahim 3-chi qadamini bosdi. U texi eshik tuyiga bormagan edi. Buvay beshini ko'tardi. O'zidanmi kuchlik narsa oldida qalbidan urg'ib chiqqan, idrok bilan to'sib qolg'ili bo'lmaydigan kuch oldida taslim bo'lgan edi. Shunga u bo'g'iq ovozda: "Balam, qip qiling, keling, o'ltiring. Men sizdan yana bir gapni so'rsam bo'lamdi", dedi. İbrahimni yig'a tutdi. U darholla: "So'rasizlar", dedi. "Siz Abdurahim Poshani nim deb o'ltirdingiz?" İbrahim o'z fikrida ching turib, o'ziga ishongan holda javob berdi. "U Angliya alvaslarining odami. Angliyaliklarning quli bo'lg'ashqa o'ltirdim. Uning Angliyaliklarning g'olchisi, vatan xoini ekanligini hamma odam biladi. Uni hukumat bir taraf qilsa bo'lmasmidi?" İbrahim
g'azab nafratini aram besib javob berdi. Hukumat uni boshqarolmaydi. U hukumatdimi yomon? U hukumatni boshqardi. Nurg'un hukmlarni hukumat chiqarolmaydi va bijirolmaydi. Hukmni xalq chiqarib, o'zi ijro qilishi kerak. Jamoat uni vatan xoini deb hukm qildi. Men uni ijro qildim. Buvay birdan jim bo'lib qilib yana so'rdi. Siz biror partiyaga kirganmi? Yo'q. Vatandoshlar partiyasiga kirmadingizmi? Yo'q. Buvay jim bo'ldi. Xeylidan keyin u o'g'liga burilib, baya unutib qolgan ishni esiga olgandek. Opang va singillaring chaqirg'in. Ular İbrahim apandi bilan tunishib qo'ysin, dedi. İbrahim bilan Muhit tangla buvayga qaradi. Hech ishni anqirolmay hayron bo'ldi. Ular buvayning lavlaridagi bilinmas tabassumni ko'rdi. Buvay shu tabassumi bilan ularga o'z maqsadini uqtirmoqchi bo'lgan bo'lsa kerak. İbrahim tushundi. Gap qilishga og'zini o'mallidi-yu, hech nima demay burunqi tamkin qiyofatiga kirdi. Buvayning chiroyida jilva qilgan kulimsirash uni nurg'un azob oqibatlarni boshdan kechirgandan keyinki ozodilikka ega qilgan edi. Hayotidagi eng zo'r vazifani zimmasiga olgan Muhit o'rnidan turib eshik tarafga mangdi. Uy ichini jimjitlik bosdi. Buvay tomog'ini qirib qo'yib, keyin yana bir qitim qirdi. Andin İbrahimga qaramay turib: "Dadingiz qandoqroq?" dedi. "İnşallah xeyli timan apandi", deb javob berdi İbrahim qaddini ruslab adab bilan. Buvay gap bilan o'zini yeniklatmoqchi bo'lgandek: "Dadingiz hozir 4-darajaga deyman", dedi. "Shundoq bo'lsa kerak. Mening qurilish ministrligida ishlaydigan bir navra inim bor. U doim dadingizni maqtaydigan", dedi buvay takkallub bilan. Birdam jim o'ltirib buvay yana gap ochdi. "Sizlar bizning bo'lim boshlig'imiz Abdul Aziz bilan bordi keldi qilamsizlar. Men sizlarni tuqqan deb anglagan edim. Meningcha u dadamning do'sti. Umu obdan odam." "Shundoq apandi." Ular yana jim bo'lishdi. Buvay gaplarining toza chak bosmayotganligini his qildi-yu, boshqa gap topolmadi. "Men sizlarga qandoq rahmat aytishni bilolmayapman. Men boya", dedi İbrahim. Buvay uning so'zini bo'libdi. Boyiqi ishlarni eslagisi kelmadi. "Undoq demang. Sizmi o'g'lim Muhitga o'xshash. Faqat sizning turmushdagi rolingiz uninkiga o'xshamaydi." Muhit qaytib kirib o'rinda o'ltirdi. Ular nima deyishini, nima qilishini bilolmay o'sal holga tushib chimita o'ltirishdi. Buvay ko'zini yumib, ko'zi yo'qdek bo'lib qoldi. U kelgusi ustida o'yga patdi. Keyin ko'zini ochganda, ko'zlari go'yo yoshlarning vatanparvarlikka bo'lgan ko'z qarashini izhorlab nutq so'zlamoqchi bo'lgandek nurlanib ketdi. Arqadalla hozir undaq gaplarni qildigan chaq emasligini sezib, beshini sanglatdi-da yana xiyolga patdi. Muhitning nurg'un savollari bo'lsa-mu, gapni qandoq boshlashni bilmay qilyotdi. Oxir gap qilishga tamshilib beshini ko'tardi. Oldida İbrahimga, orqadan dadasiga qaradi. Ammo gap qilishga petinolmadi. İbrahim adab bilan o'tiradi. Birda plani ustida o'ynatdi, birda bo'lsa mushu oilani o'ylaydi. U beshini ko'tarib kechirim so'ragandek buvayga, andin g'ayratlik bo'l degandek Muhitga lappita qarab qo'ydi. Muhit oxir titrangu inchika ovozda so'radi: "İbrahim apandi, siz qandoq ichib chiqdingiz?" Buning javob berguchiligimi yo'q-ku deb o'ylagan İbrahim kulimsirab qo'ydi-da oddiyla javob berdi. "Buning tilga olg'uchiligi yo'q. Ular mening doktorxonada erkin yurishimga ruxsat qilgan edi. Bugun mingib bu yer kelib qoldim." Bu gapdan qanoat topmagan Muhitning chiroyi bir qismina bo'lib ketdi.
U əsli uning tomdan qandaq ortilib tushganligi, orqadan qo'g'lab kelayotgan askarlar otgan o'q ovozi ichida suv turbusidan seyrilib tushganligiga o'xshash ajoyib qiziq hikoya anglayman deb o'ylagan. Turmadan qochishning Ibrohim aytgandek oson bo'lishini faqatla xayoliga keltirmagan edi. Muhitning opisi bilan ikki singlisi kirib keldi. Ular hech qancha yasanmagan, faqat opisi ko'ngligini almashtirib chiqqan edi. Samiya bilan Navalning putida ara pashna to'play bor edi. İbrahim o'rnidan turib, xuddi o'z opisi bilan ko'rishgandek, mo'mayning qo'lini tutib suyib qo'ydi va uni peshonasiga tekkizdi. Mo'mayning oq ko'ngillik va samimilik chiqib turgan xushxo'y chiroyini ko'rib, balalik chaqlarida ko'chada o'ynab yerib ketganda, opisining yeniga berib oldiganligiga o'xshash o'zini uning qo'yniga etib, barliq azobdan xalos bo'lg'isi kelib ketdi. Ammo İbrahim o'zini zo'rg'a besivilib, Samiya bilan qo'l ilishib ko'rishdi. "Qizim Samiya" deb tunishtirdi buvay. İbrahim kulib qo'ydi. "Bu Naval" deb tunishtirdi buvay. İbrahim qizlar bilan ko'rishganda ularga qarmadi. Ammo ochsang ikkisi chaqnab turgan ko'zlari bilan ko'rish man'iy qilingan g'alita maxluqni ko'rayotganga o'xshash, uningga bir necha qitim qarab qo'ydi. İbrahim nahayt xijil bo'ldi va o'ng'aysizlandi. Chunki oldida bir emas ikki qiz turardi. Bu uyda qizlarning bo'lishini xiyoliga keltirmagan edi. U azaldan bundaq sharoitda yashab boqmagan tursa. Qiz bola bor uyda qandaqmi tura olsin? U bir bo'lmug'ir ish qilib qo'yib, do'stining va buvayning yaxshi ko'nglini yerda qo'ygandek his qildi. Shundaqdimi İbrahim o'zini besivilib, ko'nglidagini faqatla chondirmadi. U hanviqib turganda mo'mayning so'zi anglandi. "Balam, o'ltiring, o'ltiring, obdan balam." İbrahim o'ltirdi. Muloyim ona yana mehribonlik bilan: "Balam, ahvolingiz qandoq? Tan sog'lig'ingiz yaxshimi?" "Xudoga shukr, yomon emas", dedi İbrahim yerga qaraganicha. "Opingiz yaxshidu, uni ko'rdingizmi?" 10 kunning oldida ular opamni men bilan ko'rishtirgan. Inshaalloh, opamning tini xeli saq. Mo'may tilini chakildatib qo'yib yana dedi. "U bichorami sizni o'ylaydigandu. Ona bo'lgan odam hammadan bag'am yeydi. U sizning hozir naligingizni bilamdi." Opisining gapi chiqish bilan İbrahimning yuragi ichishdi. Past ovoz bilan: "Bilmaydi", dedi. Buvay xotiniga "Bo'ldi, gap qilma" degandek tanglayini qirib qo'ydi-da: "İbrahim efendi, bizning uyda bir necha kun turdigan bo'ldi. Albatta, bu ishni hech kim bilmasligi kerak", dedi. Buvay jim bo'ldi. Boshqalarmi undimadi. Bu gap hech kimga tasodifiy tuyulmadi. "Bo'ludi, biroq dadisi, uyga birari kelib qolsa qanday qilamiz?" dedi mo'may ingikini silab turib. "Yaxshisi biz ishni quluplab qo'yayli. Kelganlar bizni bir yerga ketgan o'xshaydi deb qolsin", dedi Samiya opisi bilanla so'zlashayotgan tarzda. İbrahim hayron qoldi. Beshini ko'tarib Samiyaga qaragan sari go'zal ko'rinadigan chiroyiga qaradi. U mushu bahonda boshqalarning chiroyini tunib olay degandek Navalga qaragan edi. Ularning ko'zlari uchrashib qoldi. Navalmu İbrahimni ko'z o'ngidan o'tkazayotdi. İbrahim Navalning buloqdek suzuk, nurliq ko'zlaridan o'zini qochirib darhol yerga qarab oldi. Navalmu İbrahimning ko'zlaridan o'zini qochirgandek yerga boqdi. İbrahim Navalning faqatla qop-qora, ammo g'amkin, sirliq ko'zini ko'rdi. U ko'zlardan zeraklik, sho'xlik va shodlik aks etib, ilhom baxsh nur chaqnaydi. İbrahim Muhitning Samiyaga qilgan so'zini angladi. "Qandoq gap bu? Undaq qilsak, biz nima yeb, nima ichimiz? Dadam qandoq ishqi bordi?"
Qandaqlı bolsun, hər günü iftardan keyin mən sirtqa chiqib ketay. Birəri izləb kelsə meni yo'q deb qo'ysanglar bo'ladi, dedi bovay. Dadisi, sizlar nima gunohlar uchun har kuni kashya sirtlarda yushinib yuriydilar, dedi mo'may qo'lini silkib. Va gapim Ibrohimga tegib ketmasin deb, atay Ibrohimga qarmadi. Әпәнди, meningcha hamma ish burunqidekla bo'laversin. Hammaylar o'z ishini qilaversin. Bo'lmasa boshqalarning diqqatini qo'zg'ab qo'yamiz, dedi Ibrohim. Uning so'zini hammaylar xuddi payg'ambarning so'ziga quloq solgandek diqqat bilan angladi. Agar birari kelib qolsa, Ibrohim apandi o'zini daldiga olsa bo'ladi, qo'shimcha qildi Naval. Ibrohim Navalga qaramadi. Ammo u o'zining ko'ngildagini aytgandek rozimanlik bilan kulib qo'ydi. Vaqti kelganda ahvolga qarab ish qilayli. Xudoyim saqla, dedi buvay ko'nglini toza to'xtatolmay. Sen yaqini deb tuyuqsizni vaqirvatdi Naval, xuddi nihoyat muhim bir ishni esiga olgandek. Bu ish bilan Saniyaning nima munosabati bor? So'rdi apsi tushunmay. Muhit zeraklik bilan singlisining ko'ngligini tushundi-da, bu ishni Saniya bilmasligi kerak. U texi kichik, og'zi ching emas, dedi. Undaqda uni qanday qilamiz? dedi Samiya. İbrahim bu ishlarni plan tuzganda o'ylashmag'achqa, qo'shimisini turib o'yga patdi. Bovaymu boshqalar birer amal tapar degandek jim turdi. Naval cho'ng bir ishni hal qilgandek to'g'livatdi. Mundaq qilayli, men hozir kirib ishidan chatoq tepib, uning bilan so'qishay. Andin ishik baqarni chaqirayli-da, uni opasining yoniga ketkizib yetayli. Voy xudoyim, bu qarab turib haqni bo'zaq qilganlik bo'lmamdi. Xudoyim, undaq qilsak bo'lmaydi, dedi apasi. İbrahim apirin o'qigan tarzda Navalga lapta qaradi. Ularning ko'zlari yana uchrashib qoldi. Navalning ko'zlaridan aqlliqligi chiqib turadi. Shundaq qilib bu qatimliq roman o'qishimiz bu yergacha bo'lsin. Kelar qatim ko'rishayli. Xayr xo'sh, Allohga omonat.